Selam bor. Assalomu alaykum. Yaxshi insonlar yana bir bor sog'misizlar, salomatmisizlar. Mana bugun yakshanba, Xudo xolasa, jitcha bo'lsa ham, kimdirga bo'lsa ham foydam tegsin deb mana yaxshilik yo'lida yana ham davom etyapman. Qo'qonda edim. Ko'rgan bo'lsalaring, Xudo xolasa, Telegram tarmog'imizga bir sinimizni chiqardik. Ko'zlari jarohat olgan ekan. Ko'zlariga tosh tekkan ekan. Xudo xolasa, mana shu Anvarjonni Telegram guruhi tomonidan Xudo xolasa yordam berishga qaror qildik. U sinimizga Qo'qonda yursak, yana bu opamiz ham telefon qilib qoldilar. Biz o'zi Anvarjonni Telegram guruhida aytib o'tgandik, kim murojaati bo'lsa, shunaqa maysilmo qilinglar, yo'lovlikka kirib o'tamiz dedik. Keyin bu opamiz murojaat qildilar. Murojaat qiluvdilar, biz Qo'qondanmiz. O'zi Anvarjonni Telegram guruhida bir 10 marta akamga yordam so'radi shekilli. 5-10 marta yordam so'radi, Anvar akam ham xabari bo'ldi. Lekin mana bugunga nasib qilgan ekan, Xudo xolasa yordam berishga qaror qildik. Sizlar ham qo'llab-quvvatlanglar, like bosib charchamanglar. Xo'p, biz hozirda Marg'ilondamiz. Akamiz o'zlari Qo'qondan ekanlar, Marg'ilonga kelib, har 2 kunda, 3 kunda bir dializ olib ketar ekanlar. Uyga bormoqchi bo'ldik, bemorni o'zi yo'qligi uchun opani boshlab keldik panisaga. O'zingizni tanishtiring opa. Masalan, sizlarga necha bor aytdik? Masalan, biz o'zimiz bormasak ham video murojaat qilib tashlanglar, mana shunaqa qilib video qilib tashlanglar desak, tashlamadi. Bizni vazifamiz faqat sizlarga yetkazib berish, sizlardagi yaxshi insonlarga mana shunaqa savob yo'llarda sizlarga tilab qolish. Opani o'zidan eshitamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirib, bemalol gapirsangiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi insonlar. Anvarjon og'ining telekanaliga muxlismiz. Bizi qo'llab-quvvatlashlaringizni iltimos qilamiz, rahmat hammalaringga. O'g'lim men Farg'ona viloyati Bistan tumanida yashayman. O'g'lim Abduvali Mashrabjon 1998-yilda tug'ilgan. O'g'lim yoshligidan yuraklari og'riydi. 2012-yilda Farg'onada operatsiya qildirdik. 2017-yilda Toshkentda operatsiya qildirganmiz. Endi mana bu yilga kelib buyraklari quriy boshlabdi. Bitta buyragi, o'ng buyragi tug'ma kichik. Endi hozir buyraklarni almashtirishimiz kerak. O'zim donor bo'laman. Iltimos, yaxshi insonlar yordam beringlar. Bolangizga o'zingiz donor bo'lasiz. Bolamga o'zim donor bo'laman. Ketmasa. Hatta mana shu O'zbekistonda o'tkazilami yoki Sankt-Peterburgda? Toshkentda o'tkazadi. Toshkentda bo'ladi operatsiyamiz. Operatsiyamizga 35 million pul ketadi. Davlat tarafidan 15 million pul o'tkazib bergan, rahmat davlatimizga. Allah razı olsun ulardan. Rahmat o'shalarga ham. Hozir bizga 20 million pul kerak. Rahmat. Nimani desa yordam berib yuborsalaring. O'zimizda 10 million bor. 10 million yig'ilgan. Endi bu dori-darmonlarni o'zi ham bo'lmayapti. Dori-darmonlarni o'ziga ham ancha pul ketib qolyapti. Derazaga tushgandan keyin qoni kamayib ketar ekan. Qon ko'paytirish uchun ham qon kurlarini o'zi ham ancha qimmat. To'g'ri. Osonmas. Bu kasallik bilan o'xshatgan insonlar biz ko'pini tanimiz, osonmas bularga. Xudo xolasa mana shuncha yaxshi insonlar ko'rib turibdi. O'zlaringda Sberbank karta, uskartlar bormi? O'zbek kartalar, Sberbank kartalar. Xudo sabrinachilar, opisaniyaga Sberbank kartalari, uskartlarni qo'yib o'tamiz. Opa, telefon raqamingizni og'zaki ayting. Ishlaydigan nomerda ayting. Shu sizga telefon qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lishi mumkinmi? Telefon raqamimiz 90-163-15-11. 199-890-163-15-11 raqamlariga. Bemalol telefon qilsalaring, shu onaxonni o'zlari oladilar. Bu onaxonimiz ham o'g'illari bor ekan. Masalan, 4 ta o'g'illari bor ekan, eng kichik farzandlari shu akamiz ekan. Katta farzandlari Rossiyada ishlar ekan. Masalan, men o'ylaymanda, Rossiyada masalan pul topgani bilan o'z mana musofir insonlar bilan-da oilasi bor, bola-chaqasi bor, yeb ichishi bor. Men masalan oilasi sog'lom bo'lsa ham, dollar jo'natadimi, nechta jo'natsa ham, qancha ham bo'lsa ham kamda, lekin mana shuncha yaxshi insonlar ko'rib turibdi, ko'pchilik ishdan olmaydi. Bola hozir mana bo'lmadimi yo'qdi aylanib o'tamizmi? Aylanib o'tamiz. Yuringmi? Bo'lmasa obunachilar bizni kuzatishda davom etaveringlar. Sizlarga bemor akamizni ko'rsatamiz. Faqat o'zim tibbiyot xodimiman, bilasizlar. U dializ olayotgan joyga kirib bo'lmaydi hozir xola. Dializ olayotgan joyga sirinli holatda kirish kerak.
biz mesela xatlarga bordik, qanaqa changa kirdik, bilib bo'lmaydi, endi yo'lda kelyapmiz. İloji boricha akamizni suhbatga tortmaymiz-da, shuni kirib ko'rsatamiz xolos. Undan buyog'iga chiqib yana suhbatlashamiz, mayli? Urintirib ham qo'ymaydi, baribir qon bilan ishlaydi-da, atta ham. Yuraring bo'lmasa? İsminiz nima? Bibisora. Bibisora qiz. Mana amakisini ko'rgani kelyapti-da, xudo xolasa. Farzand talab insonlarni ko'p kuzatadi biz. Shunaqa shirin-shirin solih qizlar bersin iloyim. Farzand talablarga. İloyim. Kimdir meni yetki, men qisaniyatlarga yetsin deb. İloyim. Assalomu alaykum. Assalomu Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Tuzimsiz? Sizni bezovta qilmaymiz, darrov chiqib ketishga harakat qilamiz. Nima bo'lgan aka? Buyragingiz? Necha yoshsiz? Ma kateter orqali olasizmi hozir? Dahonasi yaxshi bo'lib ketasiz, Alloh shifo bersin. Sizni urintirmaymiz, Alloh xolasa. Ota-onangiz bilan suhbatda olib boramiz, a? Rahmat opalar. Rahmat. Ko'p urintirmadik, qaytib chiqardik, ko'rsatdik mana. Yaxshi insonlar, bir ruga bo'lsa ham kirib chiqdik. Ko'ryapsizlar, muolaja olyapti. Xona bitta organda. Bu qonni qonga o'tkazsam organ bo'ladi. O'zimiz bilamiz. Masalan, ishlaymiz shu sohada. Nima gapingiz bo'lsa, mana sizga ekran. Mana sizga yaxshi insonlar. Mana siz kutgan o'sha damlar, deydi. Shuncha kutdingiz. Shuncha. Bemalol gapirishingiz mumkin. Yaxshi insonlar. Avvalo duo qilinglar farzandimda. Iloh. Ayoqqa turib yuribsiz. Ketsin bo'lmi? Bu kunlar ko'rmaganday bo'lib ketsin. Iloh. Sizni bo'lib ketsin. Hammaga yordam beradigan, bera oladigan inson yetsin. Niyatim shu Anvarjon xonim telekanaliga ham rahmat, akasiga ham rahmat. Meni shu nimamni, muammolarimni eshitganingiz uchun rahmat. Oilamiz bilan tinch bo'ling. Marina xonim qizimizga ham rahmat. Shunchalik hurmat qilib keldiki, bizga rahmat. Shu qizimizga rahmat. Xo'p, bo'lmasam shu o'g'lingiz Rossiyada. Mobilizatsiya kartalarini kartalangan raqamdan qo'yib o'tamiz, xudo xolasa. Biz endi sizga va'da beramiz. Masalan, o'zingizga aytdik, biz hech qachon va'da bermaymiz. Mashincha summa beramiz. Bu narsani qo'ldigimizdan bermaymiz, siz bilan sal yaxshi tushunasiz. Kartasi qo'yamiz. 1000 so'm tushadimi, 2000 so'm tushadimi, siz olmaysiz. Shu bolangiz uchun, xudo xolasa. Endi onani yig'latmasin-da, onadan aytib, lekin bu bemorlarga berilgan sinov, siz u bizga berilgan sinov. Eshitib turgan quloq egalariga, ko'rib turgan ko'z egalariga berilgan sinovda. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Shuncha inson yaxshi bo'lib, operatsiyada o'zingiz donorlik qilasiz ekan, o'zingiz ehtiyot qiling, siz qilmang. Chunki u bolani yaxshi qilaman deb o'zingizga zarar yetib qolmasin-da. O'zingiz ehtiyot qilib turing. Xudo xolasa operatsiyada yaxshi o'tasizlar. Biz sizlardan o'sha Toshkentga borgandan keyin video kutib qolamiz. Videoni ham xuddi shu holatda olishga harakat qilinglar. Masalan, mana shu telefonni ham boshlatasiz. Biz ham murojaat shuna olamiz. Telefondan boshladim, mana shunaqa operatsiyaga keldik. Mashincha narsa pul to'ladik. Mashincha narsa ketdi. Bola mana shunaqa holatda deb shuni hisobot bersangiz, hisobli do'st aylanasiz. Ehson qilgan insonlar hisobot so'ramaydi, lekin bor shunaqa insonlar hisobot so'raydigan insonlar bor. Shularga ham ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Xudo xolasa bo'lmasa, obunachilar bizni kuzatinglar, biz yaxshilik yo'lida davom etamiz. Xudo xolasa bu videolar qachon chiqadi bilmaymiz, lekin xudo xolasa yaxshilik qilishda davom etaveramiz. Bitta chiroyli qo'l duo qiling bo'lsa, videoni yuklaymiz. Shu bergan sizlarga ham rahmat, mana shu telekanalga ham rahmat, mana shu
Şuncalarga boşqarib, şuncalarga insanlarga yaxshilik qilyapti. Muhtojlarga, hammaga yaxshilik qilyapti, rahmat. Mundan uzoq bo'lsa, biz bilan bo'lib bo'lsa, qizim sizga bir kamalingiz, barchangiz ochiq, yaxshi joylardan o'tayapsiz. Ota-onangiz baxtiga salomat bo'lsin. Hammamiz farzandlarimiz bilan, oilamiz bilan tinch bo'laylik. Bo'lmasam yaxshi insonlar kuzatinglar bizning videoni. Yaxshi ko'rsangizlar, Anvarjon xonim Telegram grupasida barcha-barchalaringizni kutib qolamiz.